Bilasizmi? Dunyodagi eng ko'p sotiladigan mahsulotlar reytingida kofe 2-chi o'rinda turadi. Turfa olamning hozirgi videoroligida siz mazkur xushbo'y o'simlik, aniqrog'i ichimlik haqidagi qiziqarli faktlarni bilib olishingiz mumkin. 83% amerikalik voyaga yetgan insonlar kofeni har kuni har xil darajada iste'mol qilar ekan. Bu ichimlik nafaqat xushbo'y va tetiklantiruvchi, balki o'ziga xos darajada zaharli hamdir. Ammo me'yordan oshsa albatta. Kofe tarkibida ma'lum miqdorda kofein moddasi mavjud. Kofein esa inson hayoti uchun qandaydir tarafdan foydali bo'lsa, qandaydir tomondan zaharli hamdir. Bilasizmi, qahva daraxtining guli asalarilar uchun haqiqiy oltin hisoblanar ekan. Ya'ni asalarilar kofe daraxtiga gulidan asosan kofeinni olish uchun qo'nar ekan. Olimlarning aniqlashiga qaraganda kofein asalarilarning xotirasini kuchaytirar ekan va o'tgan yoki unutilgan xotirasini tiklashda katta yordam berar ekan. Shuning uchun ham qahva plantatsiyalari yaqinidagi asalarilar boshqa joylardagilardan o'zining harakati bilan ajralib turar ekan. Kofe tarkibidagi kofein insonni o'ziga o'rgatib qo'yadi, agar ko'p iste'mol qilinsa. Bu degani kofe ko'p ichgan odam qahvaga o'zida qaramlik seza boshlaydi va borib-borib usiz yasholmay qoladi. Bu ilmiy tilda kofeinizm atamasi bilan izohlanadi. Angliyalik 17 yashar qiz 7 chashka espresso qahvasidan keyin ko'zini shifoxonada jonlantirish bo'limida ochdi. Olimlarning fikriga ko'ra 100 chashka kofe qanday kattaligidan qat'i nazar barcha jonivorni shu zahotiyoq nobud qilish mumkin. Shu sababli bu ichimlikni me'yordan ortiq iste'mol qilish tavsiya qilinmaydi. Videoroligimiz kofe to'g'risidaligini inobatga olib, qahva bilan bog'liq bo'lgan bir qiziq voqeani aytib o'tmasak bo'lmaydi bizningcha. Bu ichimlik Angliyaga 17 asrda yetib borgan. Bu vaqtda Angliya qiroli Karl 1 bo'lgan. Birgina Londonning o'zida 1660-yilda tasavvur qiling, 82 qahvaxona bo'lgan. Bu joyda faqat qahva sotilgan. London erkaklari bu ichimlikka shu darajada mehr qo'yishganki, ularning ayollari uylariga erlarini qahvaxonadan sudrab olib kelayotganini aytib, qirolgacha arz qilishgan. 1675-yilda esa shu sababli qirol Karl 1 Angliyada qahva ichimligini sotishni qat'iyan man qilgan. Bu qaror esa 2 oyga ham bormay unutib yuborilgan. Sababi Karl 1ning o'zi ham qahvaxo'r bo'lgan. Ko'pchilik olimlar kofeni homilador ayollar uchun zararli deb hisoblashsa, ko'pchilik olimlar bu ichimlikning homilador ayolga va uning homilasiga foydali ekanligini ta'kidlashadi. Ularning bu to'g'risidagi bahs va munozaralari shunday yakun topgan. Homilador ayollarga kuniga 3 chashka kofedan ortiq ichish taqiqlanadi. Agar homilador ayolga bolasining sog'lig'i kerak bo'lsa albatta. Kofe bilan bog'liq qiziqarli ma'lumotlar ichida u bilan bog'liq noxush voqealar, fojialar ham mavjuddir. Bular ham bo'lsa qahva sabab odamlarning o'limidir. Faktlarga o'tamiz. Bunday hollar sayyoramizdagi bir dona mamlakatda, ya'ni Keniyada bugungi kungacha qayd etiladi. Qahva plantatsiyalarini qo'riqlovchi qo'riqchilar bu yerda tez-tez vafot etishadi. Sababi bir qop qahva Keniyada oltin bilan teng hisoblanadi. 1 kilogram xom qahva Keniyada bir kishining bir haftalik maoshi bilan teng hisoblanadi. Bu mamlakatning iqtisodiyotini asosini ham qahva eksporti tashkil etadi. Shuning uchun ham qahva savdosi bilan noqonuniy shug'ullanadiganlar ularni qonun bilan ishlaydigan plantatsiyalardan o'g'irlashga urinishadi va bu ko'p hollarda qo'riqchilarning o'limi bilan yakun topadi.